Assalomu alaykum, birodarlar. Yaxshimisizlar? Biz o'sha Boboshbek bozoriga keldik. Bir boshdan narx ketamiz. Birinchi o'rinda shu yo'limizdan chiqqan oyoq kiyim. Oyoq kiyimlar qanchadan beryapsiz pachkaga? 38 mingdan. Bugunlar, a? Bugunlarni qanchadan beryapsiz? 37 mingdan. Har xil расцветка lar bor ekan. Pachkada bir xil расцветка bo'ladi. Размер 36 40 gacha. Bularchi? 38 ming. Размер i ham shunaqa. 36 dan 40 gacha, birodarlar. Расцветка lari har xil bo'lmaydi, bir xil bo'ladi. Bular qanchadan? 10 18 ming ekan. Har xil расцветка lar bor. Bir xilmi постоянно oxirigacha? Bular ham? Bular ham shunaqa. 10 shunaqa ekan. Bularchi qancha bular? 29 ming размер i? Bular hammasi 36 dan 40 gacha. Bular ham 36 dan 40 gacha. Qancha bular? 25 ming. Har xil toshlilari bor, a? Mana bunisi boshqacha, bunisi, xullas boshqacha rangli toshlari ham bor ekan. Mana bular qancha, mana eng pastdagilar? Ha, narxi bir xil, a? Bular qancha mana bular? 29 mingdan, bularchi? 38 mingdan, pachkada 6 ta bo'ladi, yo 5 ta? 5 ta. Hammasi 5 tadan, bular 6 ta ekan, a? Bular 6 ta, bular 5 tadan. Ha, bu kichkina bolachalarga qanchadan? Akasimachalar. Pachkaga 18 ming. Rangi bir xil bo'lar ekan, a? Boshqacha ranglari ham tagida bor ekan. Juda assortiment ko'p, a uni. Endi bozor oxiri bo'lgan tugab qolganda. Bularni ham narxlarini aytaverasizmi? Bular qanchadan bo'ladi pachkaga? Mana shu yerdagi asosan 58 ming. Bular hammasi 58 mingdan. Mana bu qizillarchi? Bu ham. Bu ham shunaqa, bu ham shunaqa. Bu tigrchi? Bu ham. 36 40 gacha bular ham. Bu tagidagichi? 68 ming. Oh, juda chiroyli ekan. 68 ming oltin oyoq ekan. Bular qanchadan? 58. 58 mingdan ekan, birodarlar. O'ta assortiment ko'p. Bularchi? Baland boshni. Vazncha og'irroq ekan. Bular qancha mana bular? 69 mingdan. Bular ham bir xil расцветка si ekan. Bu qancha? 58 mingdan. Bu bachi bu? 56. 56 mingdan. Mana bu toshchi. Qadalgan shekilli bu, a? Qancha bu? Ular 70 ming. 70 mingdan ekan. Mana bularchi? U juda yengil ekan, birodarlar. 4 mingdan zavod quyma. Quyma ekan, yengil ekan, 44 mingdan ekan. Zavod ishlar. Bularmi? Qancha bular? 40 mingdan pachka. 40 mingmi shular? Nechinchi sinflargacha? Nechidan nechagacha размер? 2dan 37 gacha. Soni kamda, ko'p emas. Ha, son. 70 Savyonov 70 ming shunaqada pachka ham. Ha. Hozir скидка. Скидка bo'chi? Bu ham shu. Ha, bir xil, narxi bir xil ekan. Размер i ham Boshqa расцветка lari ham bormi buni? Faqat yoshi ikkala расцветка simi? bor, oqi bor. Ha, pushti oqlari bor ekan. Bular qanchadan? Bu ham 58 ming. 58 ming ekan, birodarlar. Bularchi? 29. 29 mingdan boshqa расцветка lari ham bor bularni ham. Bularchi? 42 ming. Zamishmi bunisi? 40 2 ming. 42 ming ekan. Bularchi mana bular? Narxi bir xil ekan, расцветка si boshqacha ekan. Xo'p, ko'rsatilmagan bu bular qanchadan? 54 mingdan ekan. Mana bularchi bular? 45 ming? 45 ming ekan. Ha, уже dona qolgan bular. Bular donami полный? Dona ekan. Telefon nomeringizni berib yuboring. 95lik 981 88 81 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar, birodarlar. O'ta ham assortiment ko'p. Ko'rasizlar, ha? Buni o'sha 18 minglik oyoq kiyimchadan bo'lishi kerak. 54 ming. Bu qancha edi? Bu 24 ming. 24 ming ekan. Uni taglari ham boshqacha ekan. Mana. Hech narsa bo'lmaydi. Berib qo'ydim. Telefon nomeringizni yana qaytarib yuboring. 95lik 981 88 81. Доставка lar bor a? Доставка bor ekan, boshqa davlatlarga ham bor доставка. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana har xil расцветка lari bor. Bemalol заказ qilaverasizlar. Yetkazib beriladi O'zbekiston bo'ylab, O'zbekistondan tashqari davlatlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.